salon pertechka qiladigan xonamiz edi, shu ko'jalarni tikadigan pertechka salon qiladigan xonamiz edi. Mayli, bu bir sidena sinab qolganmiz, lamplar yomon bo'lib ketgan, titilib moshinamizni sidenasini, ko'jali joylarini, o'sha man ikkita suyanadigan spinkasi bilan o'tiradigan joyni, ikkita ko'jali joyini olib almashtirib, o'zini zavodskoy ko'jasi bilan bir xil ko'jadan qilib beramiz. Tayyor bo'lsa bitta rasmini qo'yamiz, bunisini chochib qo'yganmiz, bunisini endi chochamiz. Mana bular hammasini idealniy darajada qilib bitirib, bitta video qilib beramiz.